Qachon biz o'zimizga baho bera olamiz? Man yaxshi ovqat qila olamanmi yoki yo'qmi? Qachonki solishtirish bo'lsa, ovqat tayyorlaysiz-ku, siz uni yaxshi yoki yomonligini qachon tushunasiz? Onamni ovqatiday emas. Masalan, man ovqat qilsam agar, bilaman. Mani ovqatim qaynonamnikida emas, ayamnikida emas. Bu ikkita ayol ideal oshpaz, dahshat ovqat qilib qo'yishadi, sindirishadi. Man o'ylayman shu payt, man bularday ovqat qila olmayman. Aslida qilishni bilaman. Ya'ni bu man xamir qilishni bilaman, somsa qilishni bilaman. Man buni bilaman, lekin kimdirday emas. Ana shu yerda nima bo'ladi? Bahocha pasayadi. Chunki solishtirish bor. Va shu yerda man tan olaman, ha, mani qiladigan ovqatim ayamnikida yoki kimnikida emas, menga buni aytishgan. Siz aytasizki, bu norma. Hamma ideal bo'la olmaydi. Ideal bu nima? Ideal bu yaratgan. Unga xos ideallik, insonga emas. Shuning uchun qachonki siz odamdan ideallik talab qilsangiz, ideal munosabat, ideal er, ideal ayol, xato qilasiz. Va mana shu yerda siz juda katta katta планка qo'yasiz va o'zingizni azob berasiz.